Isa alayhissalomning tushishlari Isa alayhissalomni yer yuziga qayta tushishlari qiyomat qoyim bo'lishidan oldin sodir bo'ladigan eng ulkan alomatlardan biridir bu haqida qur'oni karim oyatlarida ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida ham yorqin dalolatlar bor Ana abi xurayrata roziyallohu anhu Qala kal. rasululloh sollollohu alayhi vasallam والذي نفسي بيده ليوشكن ان ينزل فيكم ابن مريم عليه السلام حكما مقسطا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزيه ويفيض المال حتى لا يقبله احد حتى تكون السجده الواحده خيرا من الدنيا وما فيها ثم قال ابو هريره رضي الله عنه واقرأوا إن شئتم وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. رواه الشيخان والترمذي. أبو هريرة رضي الله عنه دان رواية خرمادة. النبي صلى الله عليه وسلم جانم قل ذبول جانزات إلى خسمكي. albatta kelajakda isingizga ibn maryam alayhissalom odil hakam bo'lgan holda nozil bo'lur so'ng ochni sindirur cho'chqani o'ldirur jizyani bekor qilur molni ko'paytirur hattoki bir kishi uni qabul qilmay qo'yur hattoki bitta sajda dunyodan va undagi narsalardan yaxshi bo'lib qolur dedilar so'ngra abu xurayra agar istasangiz hech bir ahli kitob yo'qki unga o'limidan oldin iymon keltirmasa qiyomat kuni esa u ularning ziddiga guvoh bo'lurni qiroat qiling dedi ikki shayx va termiziy rivoyat qilgan iso alayhissalom qiyomatga yaqin qolganida yerga tushib islom shariati ila hukm yuritib hamma yoqda adolat o'rnatadilar u kishining xochni sindirishlari xoj ahliga qarshi bo'lib ularni yo'q qilishlaridir cho'chqani o'ldirishlari ham unga tegishli narsalarni yo'q qilishlariga ishoradir jizziyani bekor qilishlari esa islomdan boshqa dindagilardan musulmonlikdan boshqa narsani jumladan jizzyani ham qabul qilmasliklaridir abu xurayra roziyallohu anhu bu ma'nolarning tasdig'i qur'oni karimda ham borligiga ishora qilib agar istasangiz hech bir ahli kitob yo'qki unga o'limidan oldin iymon keltirmasa qiyomat kuni esa u ularning ziddiga guvoh bo'lurini qiroat qiling dedi ulamolarimiz bu oyat karimaning ma'nosida ikki xil fikr aytganlar bunga oyatdagi o'limidan oldin iborasi sabab bo'lgan ba'zilar bu yerda isoning o'limi nazarda tutilgan desalar ba'zilar ahli kitobning o'limi nazarda tutilgan deydilar birinchi toifani gapiga binoan oyatning ma'nosi bunday iso alayhissalom qiyomat yaqinlashganda tushganlarida u kishining o'limlaridan oldin ahli kitoblardan hech kim qolmay u zotga iymon keltiradi ikkinchi toifa olimlarning tafsirlariga ko'ra esa har bir ahli kitob o'z o'limidan oldin albatta iso alayhissalomga iymon keltiradi hech bir ahli kitob yo'qki unga o'limidan oldin iymon keltirmasa ya'ni har bir yahudiy ham o'z o'limidan oldin albatta iso alayhissalomga iymon keltiradi ammo bu foyda bermaydigan iymon bo'ladi shuning uchun ham qiyomat kuni esa u ularning ziddiga guvoh bo'lur ya'ni iso alayhissalom qiyomat kuni ularning ziddiga guvohlik beradilar iso alayhissalomning nozil bo'lishlari qiyomatning alomatlaridan biri ekanligiga زخرب سورة سدقى قيد دقى آيات دليل ولما ضرب ابن مريم مثلا إذ قومك منه يسدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم يعني ibn maryam misol keltirgan chog'da sening qavming birdan shodlanib qichqirurlar ular bizning olihalarimiz yaxshimi yoki ya umi derlar ular uni senga faqat talashib tortishish uchungina misol keltirdilar zero ular husumatchi qavmdirlar u faqat bir bandadir biz unga ne'mat berdik va uni bani isroilga misol qildik agar xohlasak o'rningizga yer yuzida xalifa bo'ladigan farishtalar qilib qo'yar edik albatta u iso qiyomat soati ilmi belgisidir bas siz u soat haqida hech shubha qilmang va menga ergashing mana shu to'g'ri yo'ldir bu masalani teronroq anglashimiz uchun ushbu üç oyati kalimalarning tafsirini o'rganib chiqaylik ibn maryam misol keltirilgan chog'da sening qavming birdan shodlanib qicqururlar bu oyatni to'liq tushunish uchun mufassirlarimiz hayotda bo'lib o'tgan hodisani keltiradilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mushriklarga anbiyo surasidagi albatta sizlar va allohdan o'zga ibodat qilgan narsalaringiz jahannam o'tin toshidirsiz sizlar unga kirguvchilardirsiz oyatini tilovat qilganlarida abdulloh ibn az zab at tamimi ismli mushrik bu biz va bizning olihalarimiz uchunmi yoki hamma ummatlar uchunmi deb so'ragan rasululloh sallallohu alayhi va sallam u siz uchun olihalaringiz uchun va hamma ummatlar uchun deb javob berganlar shubhasiz endi seni yengdim kabaning robbiga qasam nasorolar masihga ibodat qilmaydilarmi yahudiylar uzayrga ibodat qilmaydilarmi banu filon farishtalarga ibodat qilmaydilarmi agar uni ana o'shalar ham jahannamga tushsalar bizning va olihalarimizni jahannamda bo'lishiga rozimiz dedi u rasululloh sollallohu alayhi vasallam vahiy nozil bo'lishini kutib bir oz jim qoldilar mushriklar esa abdulloh ibn zabari yutib chiqdi deb o'ylab shodlanib kulishdi baqir chaqir qilib shovqin ko'tarishdi işte. shunda alloh taolo albatta bizdan o'zlari uchun yaxshilik qilinganlar ana o'shalar undan uzoqlashtirilgandirlar oyatini tushirdi alloh taolo muhammad sollallohu alayhi vasallamga xitob qilib ibn maryam misol keltirilgan choqda sening qavming birdan shodlanib qichqirurlar oyati bilan o'sha hodisani yodga solmoqda va buni iso alayhissalom haqlarida bahs yuritish uchun muqaddima qilmoqda shuning uchun ham keyingi oyatda mushriklarning iso alayhissalom haqlarida aytgan gaplari keltiriladi va muloqasha qilinadi ular bizning olihalarimiz yaxshimi yoki umi dedilar ular uni senga faqat talashib tortishish uchungina misol keltirdilar zero ular husumatchi qavmdirlar mushriklar iso alayhissalomni nasorolar xudo sanab ibodat etishlarini misol sifatida keltirib o'zlarining allohdan boshqa ilohlarga ibodat qilishlari to'g'ri ekanini isbotlamoqchi bo'ladilar ular bizning olihalarimiz yaxshimi yoki ya umi dedilar ya'ni bizning xudolarimiz yaxshimi yoki ya iso yaxshimi dedilar ularning bu savolidan ikki xil ma'no chiqadi birinchisi isodek zot jahannamga kiradigan bo'lsa bizning olihalarimiz ham tushsa nima bo'libdi ikkinchisi nasorolar isoga ibodat qilsa bizning ba'zilarimiz farishtalarga sig'inamiz farishtalar yaxshiroqmi iso yaxshiroqmi degan ma'no chiqadi oyatning davomida mushriklarni bu tasarruflarining asl mohiyati fosh etiladi ular uni senga faqat talashib tortishish uchungina misol keltirdilar aslida esa albatta sizlar va allohdan o'zga ibodat qilgan narsalaringiz jahannam o'tin toshidirsiz oyatidan ko'zlangan maqsadni yaxshi bilishadi shuningdek iso alayhissalom o'zlarini xudo demaganlarini ham aniq bilib turishadi lekin mushriklarni tabiatlari buzuqligi uchun ular bo'lar bo'lmas bahonalar topib topib xusumat qo'zg'ay qo'zg'ayveradilar zero ular husumatchi qavmdirlar husumatchilik juda yomon odat bo'lgani uchun ham islomda undan chetlashish har bir musulmonga qattiq tayinlanadi ibn jaril tobariy abu usoma roziyallohu anhudan qilgan rivoyatda quyidagilar aytiladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir guruh odamlar oldiga chiqqanlarida ular qur'on haqida tortishib o'tirgan edilar u zot qattiq g'azablandilar xuddi yuzlariga sirka quyib yuborgandek bo'lib ketdilar so'ngra alloh kitobining ba'zisi bilan ba'zisini urmanglar faqat talashib tortishishga mubtalo bo'lgan qavmgina zaroratga ketadir deb ular uni senga faqat talashib tortishish uchungina misol keltirdilar oyatini tilovat qildilar endigi oyatda alloh taolo iso alayhissalom haqiqatlarini bayon qiladi u faqat bir bandadir biz unga ne'mat berdik va uni bani isroilga misol qildik ya'ni iso faqat bir banda xolos xudo ham emas xudoning o'g'li ham emas boshqa bandalarga o'xshash xudoning oddiy bandasi xolos biz unga ne'mat berdik farq shuki biz unga payg'ambarlikni ne'mat qilib berdik va uni bani isroilga misol keltirdik ya'ni o'rnak va ibrat bo'lishi uchun isoni bani isroilga misol qilib qo'ydik ey mushriklar agar xohlasak o'rningizga yer yuzida xalifa bo'ladigan farishtalar qilib qo'yar edik ko'pgina tafsirchilarimiz ushbu oyatdan quyidagicha ma'no chiqarganlar ya'ni bu dunyoyu u dunyoda yaratish ishi yolg'iz alloh taoloning ixtiyorida u zot nimani xohlasa shuni yaratadi bu ishga hech kim aralasha olmaydi shu jumladan olloh o'zi yaratgan farishtalar ham mushriklar ham aralasha olmaydi farishtalar ham olloh yaratgan maxluqlardir agar alloh taolo xohlasa Aksince, yer yuzida mushriklar o'rniga xalifa qilib farishtalarni yoki aksincha odamlardan farishtalar yaratish ham mumkin so'ngra iso alayhissalom haqidagi haqiqiy ma'lumotlar bayoni davom etadi albatta u ya'ni iso qiyomat soati ilmi belgisidir bas siz u soat haqida hech shubha qilmang va menga ergashing mana shu to'g'ri yo'ldir ushbu oyat karima Isa alayhissalomning qiyomat kuni yaqinlashganda de tushishlariga dalildir albatta u Isa qiyomat soati ilmi belgisidir ya'ni vaqti kelib Isa qiyomat kunining belgisi bo'ladi uning qayta tushishidan qiyomat juda ham yaqin qolgani bilib olinadi bu oyati karimaning ma'nosini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan kelgan ko'plab hadisi shariflar tasdiqlagan imom muslim jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda esa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam quyidagilarni aytadilar mening ummatimdan bir toifa to qiyomat kunigacha haq uchun ustun bo'lib jang qiladilar bas iso ibni maryam tushadi ularning amiri unga kel bizga namozga o't deydi yo'q sizlar ba'zingiz ba'zingizga amirsiz bu ollohning ushbu ummatga ko'rsatgan hurmatidir deydi u iso alayhissalomning qaytib tushishlari g'aybiy e'tiqod masalalari doirasiga kiradi bunga ushbu oyatda ishora bor shuningdek payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida ham uning bayoni kelgan shu ikki mastardan boshqa hujjatga e'tiqod qilib bo'lmaydi bas siz u soat haqida hech shubha qilmang albatta u bo'ladi va menga ergashing bu gap muhammad sollallohu alayhi vasallamning tillaridan aytilayotgan gapdir mana shu to'g'ri yo'ldir يعني حق ده حقد هيتشوب حلم مستن محمد صلى الله عليه وسلم جئر جاشش ان تغريوضر بن دم باشكا عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله لينزلن ابن مريم حكما عادلا فليكسرن الصليب وليقتلن الخنزير وليدعن الجزية ولا تتركن القلاص فلا يسقى عليها ولا تذهبن الشحناء والتباغض والتحاسد ولا يدعون إلى المال فلا يقبله أحد أبو هريرة رضي الله عنه عن رواية خرناده نبي صلى الله عليه وسلم الله كي albatta ibn maryam odil hakam bo'lib nozil bo'lgay so'ng albatta xochni sindirgay albatta cho'chqani o'ldirgay albatta jizyani bekor qilgay albatta yosh tuyalar tark qilingay ularni sug'orilmagay albatta odamlar orasidagi ko'ra olmaslik hasad qilish va bir birini yomon ko'rish ketgay va albatta u molga da'vat qilgay ammo uni birov qabul qilmas dedilar chunki molu dunyo hammayoqni bosib ketgan bo'ladi shuning uchun ham odamlar orasidagi o'zaro dushmanlik qolmagan bo'ladi an abdulloh ibn umar roziyallohu anhu anna rasulullohi sollallohu alayhi vasallam لا أدري أربعين يوما أو أربعين شهرا أو أربعين عاما فيبعث الله عيسى بن مريم كأنه أروة بن مسعود فيطلبه فيهلكه ثم يمكث الناس سبع سنين ليس بين اثنين عداوة رواه عبد الله بن عمرو رضي الله عنه دان رواية خلنا ده. رسول الله صلى الله عليه وسلم dajjol ummatim ichida ichidan chiqib 40 bilmayman 40 kunmi 40 oymi 40 yilmi turur keyin alloh Isa ibn maryamni yuborur u xuddi urva ibn masudga o'xshar bas u haligi dajjolni izlab topib halok etur keyin odamlar 7 yil 2 kishi orasida adovat bo'lmay tururlar dedilar ikkisini muslim rivoyat qilgan roviy dajjolning chiqqanidan keyin yer yuzida turishi qirq yilmi oymi yoki kunmi ekanida shakka tushib qolgan ekan biz buni qirq kun ekanini va u kunlar qandoq kunlar ekanini tamim at doriy roziyallohu anhuning hadislaridan o'rganamiz an abi hurayrat roziyallohu anhua sollalohu alayhi vasallam laya وبين عيسى عليه السلام نبي وإنه نازل فإذا رأيتموه فاعرفوه رجل مربوء إلى الحمرة والبياض بين ممسرتين كأن رأسه يقطره وإن لم يصبه بلل فيقاتل الناس على الإسلام فيدق الصليب ويقتل الخنزيرة ويضع الجزية ويهلك الله في زمانه الملل كلها إلا الإسلام ويهلك المسيح الدجال ثم تقع الأمنة على الأرض حتى ترتع الأسد مع الإبل والنمار مع البقر والذئاب مع الغنم وتلعب الصبيان بالحيات فيمكث في الأرض أربعين سنة

ikki sarg'ish kiyim kiygan xuddi boshidan qatra tomib turganga o'xshaydi agar unga ho'l yetmagan bo'lsa ham islom uchun odamlarga qarshi urush qiladi masihid dajjolni qatl qiladi so'ng yer yuzida eminlik voqe bo'ladi hattoki sherlar tuyalar bilan yo'lbaslar mollar bilan va bo'rilar qo'ylar bilan bir yaylovda bo'lurlar bolalar ilon bilan birga o'ynarlar iso yer yuzida qirq yil turadi so'ngra vafot etadi va janozasini musulmonlar o'qiydi dedilar abu dovud al hakim va imom ahmad rivoyat qilgan aqoyin ilmi ulamolari qiyomatning ulkan alomatlari sifatida yuqoridagilarni zikr qildilar ba'zilar yana bir ikkitasini ham qo'shadilar ammo kishilar o'rtasida imom mahdiy haqlarida ko'p savollar bo'ladi shuning uchun biz u kishi haqida ham ma'lumot berib o'tishni lozim topdik imom mahdiyni chiqishlari ham qiyomatning alomatlaridan biri bo'ladi